Vaqt o'tgani sari 2-chi jahon urushi yillarida chinakam insoniylik namunasini ko'rsatgan yurtdoshlarimizning g'alabaga qo'shgan hissasi qadri ortib boraveradi. Bugun mart yengilmas va olijanob xalqimiz ular bilan haqli ravishda faxrlanadi. Qonli urushlarda jami 1,5 milliondan ziyod O'zbekiston farzandlari tinchlik va ozodlik uchun mardona jang qildi. Ularning har 3 nafardan biri ta'assufki o'z yaqinlari bag'riga qaytmadi. Urush va front orti faxriylari hamisha xalqimizning e'zozi va ardog'ida, yoshlar uchun faxr va ibrat maktabidir. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev 2-chi jahon urushi qatnashchilarini rag'batlantirish to'g'risidagi farmonga imzo chekdi. 2-chi jahon urushi qatnashchilarini rag'batlantirish to'g'risida O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoni. Mamlakatimizda 9 may umumxalq bayrami, xotira va qadrlash kuni o'tkazilishi, shuningdek, 2-chi jahon urushida halok bo'lganlar xotirasini abadiylashtirish. Bugun ham saflarimizda turib, vatan obro'-e'tiborini yuksaltirishga, yoshlarni ma'naviy axloqiy jihatdan tarbiyalashga hissa qo'shayotgan faxriylarni e'zozlash hamda fashizm ustidan qozonilgan g'alabaning 75 yilligi nishonlanishi munosabati bilan urush qatnashchilari va nogironlarni moddiy rag'batlantirish maqsadida 1-2 jahon urushi qatnashchilari va nogironlariga 10 million so'm miqdorida bir yo'la pul mukofoti belgilansin. 2-chi. Mazkur farmonni bajarish bilan bog'liq bo'lgan sarf xarajatlar O'zbekiston Respublikasi respublika byudjeti mablag'lari hisobidan amalga oshirilsin. 3-chi. O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi, Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi, Ichki ishlar vazirligi, Davlat xavfsizlik xizmati, Moliya vazirligi, Markaziy bank, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar kengashi, viloyatlar va Toshkent shahar hokimliklari bilan birgalikda 2-chi jahon urushi qatnashchilari va nogironlariga ushbu pul mukofotining tantanali topshirilishini ta'minlasinlar. 4-chi. Mazkur farmonning ijrosini nazorat qilish O'zbekiston Respublikasining bosh vaziri Aripov va O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi xavfsizlik kengashi kotibi Mahmudov zimmasiga yuklansin. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev. Har birining hayot yo'li, vatanga sadoqati, jasorati biz uchun ulkan maktab bo'lgan nuroniylar. Yuzlaridan samimiyat, bugungi kunga shukronalik ufurib turgan bu otaxonlar. Yoshligini, navxronligini tinchlik uchun 2-chi jahon urushi maydonlarida qoldirgan urush faxriylari bugun oramizda sanoqli. 2-chi jahon urushida O'zbekistonning g'alabaga qo'shgan hissasi o'zbek yigitlarining jangdagi jasorati beqiyos. Har bir oila g'alabaga katta hissa qo'shdi. Farzandlarini urushga otlantirdi. O'zlari kecha-yu kunduz mehnat qilib, g'alabaning yaqinlashishiga daxldor bo'ldi. Zulfiya momo kabi vatan timsoliga aylangan onalarimiz qancha? O'sha og'ir suronli yillar zahmatini xalqimiz hech qachon unutmaydi. Urush o'choqlaridan evakuatsiya qilib olib kelingan minglab oilalar, yetim bolalarga quyosh taftidan da issiqroq mehr bergan ham o'zbek eli. Qiyosi yo'q hissa. Joriy yilda 2-chi jahon urushida qozonilgan g'alabaga 75 yil to'ladi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Oliy Majlisga murojaatnomasida xalqimizning yuksak irodasi, metindek sabri, jasorati va mardlik qiyofasiga aylangan urush qahramonlariga yuksak ehtirom ko'rsatish lozimligini alohida ta'kidlagan edi. 2020 yilda 2-chi jahon urushida qozonilgan g'alabaning 75 yilligi nishonlanadi. Bizning mard, yengilmas va olijanob xalqimiz buyuk g'alabani ta'minlashga beqiyos hissa qo'shgani bilan barchamiz haqli ravishda faxrlanamiz. Jami 1,5 milliondan ziyod O'zbekiston farzandlari
bu qonli urushda tinchlik va ozodlik uchun mardona jang qilgani, ularning har 3 nafaridan biri o'z yaqinlari bag'riga qaytmagani, el yurtimiz front ortidagi ko'rsatgan jasoratini xalqimiz hech qachon unutmaydi. Biz urush va front orti faxrilarini har doim e'zozlab ardoqlashimiz, ularning sog'lig'i haqida har kuni, har soatda o'ylashimiz lozim. Joriy yilda ularga har tomonlama e'tibor yanada kuchaytiriladi va faqat bayram kunlari emas, 9-may emas, yil davomida har bir urush qatnashchisiga jasur mart otalarimiz, onalarimizga juda katta e'tibor qilish nuqtai nazarida hammamiz kelishib olganmiz. Urush yillarida xalqimiz ko'rsatgan haqiqiy jasorat va matonatni kino, teatr san'ati, badiiy publistik asarlar, ilmiy tadqiqotlar orqali ko'rsatish, aholi, ayniqsa yoshlarimizga ta'sirchang tarzda yetkazish bo'yicha katta ishlar olib borilmoqda. Yillar o'tib, taraqqiyot rivojlangani sari biz o'sha suronli yillar jangchilari, xalqimizning fidoiy farzandlari, faxriylarimiz oldida hamisha qarzdorligimizni his qilib yashashimiz kerakligi davlatimiz rahbarining nutqida bir necha bor qayd etilgan edi. Shu boisdan bugun mamlakatimizda ularning holidan xabar olish, sog'lig'ini tiklash, mehr va ehtirom ko'rsatishga qaratilgan zarur chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2-chi jahon urushi qatnashchilarini rag'batlantirish to'g'risidagi farmoni bu vatanga bo'lgan muhabbat, sadoqat, haqiqiy vatanparvarlik, jasoratning yuksak darajadagi e'tirofi. Mangulikka daxldor yuksak e'zoz va iftixor, vatan oldidagi burch va sadoqat, jasorat, matonatga yo'g'rilgan buyuk zafar timsollari, 2-chi jahon urushi qatnashchilari. Biz ularning xotirasi, buyuk qahramonliklari, jasorati, vatan oldidagi xizmatlari oldida hamisha ta'zimdamiz. O'zbek xalqining 2-chi jahon urushidagi ishtiroki, urush ortidagi qahramonliklari va fidokorona mehnati, tarixiy xizmatlari endi nafaqat mamlakatimiz balki jahon jamoatchiligi oldida o'zining munosib e'tirofini topadi. Joriy yil butun dunyo miqyosida keng nishonlanadigan fashizm ustidan qozonilgan g'alabaning 75 yilligiga mamlakatimizda ham yuksak darajada tayyorgarlik ko'rilyapti. Davlatimiz rahbarining 2-chi jahon urushida qozonilgan g'alabaning 75 yilligini munosib nishonlash to'g'risidagi qaroriga muvofiq, poytaxtimizda barpo etilayotgan G'alaba bog'ida qurilish ishlari o'z yakuniga yetmoqda. Shuningdek, bog' hududida Shon-sharaf muzeyi ham qad rostlaydi. Muzeyga eksponatlarni to'plash ishlari esa izchillik bilan davom etyapti. Quvonarlisi, mazkur jarayonlarda yurtimizdagi ilmiy muassasalar, viloyat, tuman mudofaa ishlari boshqarma va bo'linmalaridan tashqari fuqarolar ham faol qatnashmoqda. Urush faxriylariga ko'rsatilayotgan e'tibor va e'zoz esa har qachongidanda yuksak. Zamonimiz juda zo'r. Hamma narsa bor. O'zgarishlar katta. Buning uchun biz albatta millatdorimiz, mamlakatimiz yildan yilga gullab boryapti. Prezidentimizga rahmat. Bizning ahvolimizni so'rab turibdi. Katta g'amxo'rlik qilyapti. Urushda 2 yil yurdim. Voyaqqa o'qtiyib, men 2 ta qo'tsayoqdan ekin tuzib, deyin keldim. Endi qiyinchiliklar juda ko'p ko'rdikda bolam. Zamonlar tinch bo'lsin. Yurtimizga tinchlik bersin. Hozir bozorga borsangiz, hamma narsa to'la. Bunga har bir qadamga shukr qilish kerak. Bugun nafaqat jang maydonlarida insoniyat tinchligi uchun fidokorona kurashgan yurtdoshlarimizning xotirasiga, balki hozirda oramizda qarilik yashnini surayotgan urush faxriylariga davlatimiz tomonidan cheksiz hurmat, ehtirom ko'rsatilmoqda. Uyimiz juda kunayib qolgan edi. Harbiy xizmatchilarimiz hammasi ko'rib, yangidan remont qilib, buni hozir yangidan chiqqandek qilib to'lab berib turibdilar. Prezidentimiz bizga juda ahamiyat beryapti. Yurtimiz hamma tinch bo'lavergay, sog'-salomat o'g'ayib, urush bo'lmagay, bizga ko'rgan urushni hech kim ko'rmagay. O'zbekiston o'zi yangi O'zbekiston bo'lyapti. Hamma narsa yangidan bo'lyapti O'zbekistonimiz. Bola chaqalarga aytamiz, bolalarim, mana hozirgi zamon yaxshi. Ezgu tashabbuslar manzilida fashizmga qarshi kurashda ishtirok etgan 1.5 milliondan ortiq o'zbek o'g'lonlari jasorati, xalqimizning front ortidagi fidoiyligi ramziga aylangan qahramonliklar chinakam e'tirofini topadi. Davlatimiz rahbarining 2-chi jahon urushi qatnashchilarini rag'batlash to'g'risidagi farmoni nuroniy faxriylarimizni yuksak darajada e'zozlashdek ezgu qadriyatning yana bir eng oliy timsolidir. O'zbekiston Respublikasi prezidenti matbuot xizmati xabariga ko'ra, bugun davlat rahbariga O'zbekiston Respublikasi prezidentining koronavirus pandemiyasi davrida aholini,
iqtisodiyot tarmoqlari va tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoni loyihasi yuzasidan axborot berildi. Loyiha O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning topshirig'iga asosan ishlab chiqilgan bo'lib, O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020-yil 19-martdagi PF 5969 koronavirus pandemiyasi va global inqiroz holatlarining iqtisodiyot tarmoqlariga salbiy ta'sirini yumshatish bo'yicha birinchi navbatdagi chora-tadbirlar to'g'risidagi farmonining mantiqiy davomi hisoblanadi. Hujjat pandemiyaning mamlakatimiz iqtisodiyoti va aholi turmush darajasiga salbiy ta'sirini yumshatishga qaratilgan navbatdagi imtiyozlar, preferensiyalar va boshqa muhim chora-tadbirlarni nazarda tutadi. Mamlakatimiz prezidenti farmon loyihasiga yolg'iz qariyalar, nogironligi bo'lgan shaxslar va kam ta'minlangan oilalar ijtimoiy himoyasini kuchaytirish, oziq-ovqat, dori-darmon mahsulotlarini ko'paytirish va narxlari oshishiga yo'l qo'ymaslik, tadbirkorlik subyektlarining aylanma mablag'lari kamayib ketishini oldini olish, ularga qo'shimcha soliq imtiyozlari taqdim etish kabi bir qator aniq choralarni kiritish zarurligi haqida mas'ullarga topshiriq berdi. Farmon loyihasini takomillashtirish bo'yicha ishlar davom ettirilmoqda.